Rahmat aka. Ertakli hayot kechiringlar deb qolamiz sizlarga. Endi keling-ki, hozir talablar tushyapti. Qolaversa kuyovimiz aytayapti, kelinimiz bilan hozir hamma yaqin insonlar borida tortni kesib olsak-da, shu dasturxonimizga tortni qilsak deyaptilar. Hozir baxt qolaversa kelin-kuyovlarimizning baxt va visol kechalari nishonlanayotgan bu oqshom deb atalmish koshonani xodimlaridan iltimos qilib qolardi. Kelin-kuyovlarimizning yoniga likopchalarni hamda tortni kesish uchun maxsus pichoqni eltib berasizlar. Keyin onajonlar kelin-kuyovlarning qo'llaridan tort tanovul qilasizlar. Kelinimiz Sardorjonning onalariga, Sardorjon esa kelinimizning onajonlariga tort taqdim qilib qoladilar. Kelin-kuyov marhamat, sekin astalik bilan shohsupadan tushib kelasizlar-da, tortimizni kesib olasizlar. G'amgin kuy sadolar ostida kelin-kuyovlarimizning yoniga barcha yaqinlarini, ayniqsa onajonlar borasizlar. Kelinlarning qo'lidan tortni tanovul qilasiz. Kuyov, kelin bir-birlaringizga tort taqdim qilasizlar. Hayotlaringiz shu tortning rangiday oq bo'lsin. Hayotingiz shu tort ta'miday shirin bo'lsin. Marhamat kelin-kuyov. To'yxonamiz xodimlari iltimos chiroqlarni ozgina o'saytiramiz. Kelin-kuyovlarimizni sekin astalik bilan tushirib olamiz. Har qanday qurol ham aqlni yengmas. Jangu jadallardan asrar ma'rifat. Ozodlik, obodlik, birlik yengilmas. Bilimli, barkamol, zukkosiz bo'ling. Ajdodlardan o'ting. Ilm va urfonda biznikidan zo'rroq ash'orlar biting. Kelinimizning onajonlari, kuyovimizning onajonlari boring. Qizingizni, o'g'lingizni qo'llaridan tortni tanovul qilasizlar. Kelin-kuyovni bitta qo'llab-quvvatlanglar, kelin-kuyovning do'stlari. Baxtli taxtli hayot kechirsin, hech kimni ko'zi bu ikkala yoshga tegmasin deymiz. Yurtimizga, xalqimizga xizmat qiladigan o'g'il qizlarni tarbiya qilib, baxtli oilalardan biri bo'lsin deymiz azizlar. Umr o'tib borar misoli ertak. Ertani ketidan kirib kelar shom. Faqat g'aflat ichra yotmagin yurak. Axir qaytib kelmas bu yoshlik ayyom. Yana bir bor kelin-kuyov, to'ylar muborak bo'lsin. Bugundan boshlab hayotning unqir-chunqir so'qmoqlaridan birgalashib, hayotning yaxshi kunida ham, yomon kunida ham birga bo'linglar deb qolamiz sizlarga.
endi esa kelinglar hozir kelin kuyovlarimizni valizga